Ayni kunlarda mamlakatimizda g'alla yig'im-o'rim ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Mirishkor dehqonlarimizning zahmatli mehnatlari evaziga yetishtirilgan g'allani nesnobud qilmasdan yig'ib olishimiz hamda yong'in xavfidan asrash shu kunning asosiy dolzarb vazifasi hisoblanadi. Ammo mavsum davrida ayrim dehqon fermerlarimizning xo'jalik raislari va fuqarolar tomonidan qasddan g'alladan bo'shagan maydonlarni yoqib yuborish holatlari kuzatilmoqda. Aslida g'alladan o'rilgan maydonlarning yoqib yuborilishi o'sha joydagi barcha tirik organizmlarni nobud qilib, tuproqdagi bo'lgan gumus va azotning yo'qolishi natijasida tuproq unumdorligi kamayadi hamda havoga zaharli moddalar ajralib chiqadi. Shu munosabat bilan Favqulodda vaziyatlar vazirligi barcha dehqonlar, fermerlar va fuqarolarni ogohlikka chaqiradi. G'alladan bo'shagan yer maydonlarini yoqib yuborilishi qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlik mavjud. Hurmatli fuqarolar, g'alladan bo'shagan yer maydonlarini yong'indan saqlash ishiga mas'uliyat bilan qarashingiz so'raladi.